Ekskavatorlar va maxsus texnikalar oyiga qancha foyda olib keladi? Birinchi, frontalniy pogruzchik. Og'irligi 17,5 tonnani tashkil qiladi. Boshqaruv joystik orqali. Bular asosan qurilish sohalarida ishlatiladi va oyiga 20 milliondan 30 milliongacha topishadi. Ikkinchi, ekskavator pogruzchik. Yuk ko'targich. Ikki tomonlama ishlaydi. Oldida bitta ko'targichi, orqada bitta qazuvchi ko'shasi bor. Shahar ichi uchun, ya'ni kichkina joylarda ham asosiy ishlarni bajarish uchun qo'llaniladi. Bular oyiga taxminan 15 milliondan 25 milliongacha topishadi. Uchinchi, kolyosniy ekskavator. Og'irligi 21,5 tonnani tashkil qiladi. Kovsha hajmi 1 metr kub. Toshlarni ortish uchun, yo'l va davlat idoralari uchun eng kerakli bo'lgan texnika. Bular oyiga taxminan 20-35 milliongacha topishadi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.